Mana sizga yana tayyor biznes reja. Klientlaringiz faqat sizdan oladigan darajada mazali bo'lgan trifle retseptini beraman. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun hoziroq saqlanib qo'ying. Tuxum oqarguncha ko'pirtirib, ozozdan shakar solamiz. Oppoq penka bo'lgandan keyin alohida idishda quruq massalarni tayyorlab olamiz. Nima qanchadan solganimni videoni tagiga siz uchun yozib qo'yaman. Quruq massani elakdan chiqarib, oppoq ko'pikli massamizga sekin aralashtirib qo'shamiz. Qizib turgan duxovkada pishirib olib, sovutib, keyin maydalaymiz. Krem uchun qaymoni bozorlardan qidirib yurishingiz shart emas. Pure Milk'ni 5% qaymonlardan krem vobshe zo'r chiqadi. Hammaga yoqadigan o'sha morojniy kremni tayyorlaymiz. Quyultirilgan sut bilan qaymon quyilguncha mikser qilamiz. Maydalangan korjlarni idishga solib, sut bilan propitka qilib, ozgincha krem solamiz. Keyin malina, bananlarni solsangiz bo'ladi. Shunda morojniy kremingiz vobshe zo'r chiqadi. Tekislab ustidan ganash qo'yamiz. Men doim klientga berib yuborishdan oldingina bezataman. Endi klientlaringiz sizda yana bitta qolishining sababi yoniga kichkinagina sovg'acha qo'shib bering. Men hamyonbop brasim qahvalarini qo'shib berdim. Juda ham esda qolarli bo'ladi. Bu trifle'ni yegan klientingiz faqat sizdan olishi aniq.